Biz dünyaya qandaydir o'zgartirish kiritgan odamlarni, keyin esa olim va aqlli insonlarni, bundan tashqari katta bir kashfiyotchilarni geniylar deymiz. Shunday odamlarning o'ziga xos odatlari turfa olamning ushbu videoroligi orqali hozir diqqat markazingizdadir. Musiqa tinglash. Geniylarga tegishli mazkur odat Leonardo da Vinci'da bo'lgan. Galileo Galilei esa lyutno chalishni ham bilgan. Shaxsiy kundalik. Bu odat juda ko'p olimlarda, musiqachilarda bo'lgan, ammo unga to'liq va tartibli ravishda Wolfgang Mozart va Leonardo da Vinci'lar rioya etishgan. Ular umrining oxirigacha har kungi bo'lib o'tgan voqealarni kundalikka yozib borishgan. Ochiq havoda sayr. Ushbu odat hammaga ham yoqishi tabiiy, ammo Beethoven, Tchaikovsky va Charles Dickenslar hatto betob paytida ham ushbu odatni kanda qilishmagan. Ertalab faqat kofe. Benjamin Franklin, Balzac va Beethovenlar ushbu ichimlikni bir umr, bir kun ham to'xtovsiz ertalab iste'mol qilishgan. Ular ichidagi Balzac esa kofega bo'lgan o'zidagi qaramlikni ham yashirgan emas. Mushukka mehr. Bu g'alati odat Ernest Hemingway, Salvador Dali va Henri Matisse'larda bo'lgan. Hemingway qayerga safar qilsa ham, kiyimlaridan oldin mushugiga kerakli buyumlarni yig'ishtirar ekan. Betartib xona. Olimlarni yoki yozuvchilarni aksariyat qismining xonasi yoki ijod xonasi, xususan ustaxonasi umuman tartibsiz bo'ladi. Mark Twain, Mendeleyev va Mozartlar ushbu ro'yxatda yetakchilar sanalishgan. Tushunib bo'lmas husnixat. Ushbu yo'nalish bo'yicha juda ko'p olim va kashfiyotchilarni ko'rsatish mumkin, ammo eng oldingi qatorda Nobel, Mendeleyev va Mozartlarni aytib o'tish kerak. Negaki ularning husnixati boshqa geniylarniga nisbatan juda yomon bo'lgan. Buni psixologlar shunday izohlashgan. Ular yozayotgan paytda ularning miyasi qo'lidan ko'ra ko'proq va tezroq harakatlanadi. Shuning uchun ham ularning husnixati tushunib bo'lmas darajada bo'ladi.